yoshim bir joyda lekin bokschi bo'lishni istayman 10 yosh 12 ikki yosh ani boringki o'n besh yoshda boks zaliga bormagansiz man ham shu qo'rqmasdan ellik ikkiga bo'lsam ham chiqmoqchiman isroil madriyev aga sog'lig'ingiz barovar bo'lsin shu o'zbekistonni bayrog'ini ko'taraman deb niyat qilganman sizni terma jamoaga olishni o'ylab ko'rishni o'zi bir qiyin masala otga minish federatsiyasiga ham to'g'ri kelmaydiar bular ham qaytarib yuborishai yoshim bir joyda lekin bokschi bo'lishni istayman assalomu alaykum azizlar bugun mavzuyimiz aynan mana shu haqda mahallada Dudu gap tok shousi yana efirda biz boshladik bugun biz gaplashmoqchi bo'lgan mavzu biroz bolalikka bizni chorlaydi desak mubolag'a bo'lmaydi agar e'tibor bergan bo'lsangiz kichkintoylardan jonlardan savol berib so'rasangiz kim bo'lishni istaysan degan savolga ular men katta bo'lsam albatta sportchi bo'laman yoki futbolist bo'laman yoyinki boksyor bo'laman ya'ni bokschi bo'laman degan gapni aytishadi ana shunday bolalikdan orzular qilgan niyatlar qilgan va yoshi nechida bo'lishdan qat'i nazar bu orzuyimga albatta erishaman deb qat'iyat bilan turgan navbatdagi qahramonimiz bor keling mana shu inson bilan avvalgi tanishamiz gaplashamiz o'zlardan hamma hammasini eshitamiz marhamat studiyamizga bizni bugungi mehmonimiz samandar ekan taklif etamiz assalomu alaykum samandar aka xush ko'rdik marhamat samandar aka albatta bugungi mavzu juda ham qiziq mavzu yoshim 1 yoshga 1 yoshga yetib qolgan bo'lsa-da, lekin bokschi bo'lishni orzu qilaman degan bir, bir, yani bir mavzuda bugungi suhbatni boshladik aytib bersangiz shu bolalikdagi orzularingiz niyatlaringiz haqida 20 yoshimdan sportni boshlaganman birinchi karate bilan shug'ullanganman ikki yil bo'ldi ikki yildan buyon toshkentga kelganman sergeli mashina bozorida ishlayman bo'sh paytimga boks bilan shug'ullanib yuribman hozir ikki yil ikki yildan oshdi man shu o'zbekiston bayrog'ini ko'tarmoqchiman bu boks sizni o'sha bolaligingizdan qiziqtirgan sport turimi? bolaligimdan qiziqib yuribman sport bilan ho'p nima uchun bo'lmasa bolaligingizdan aynan mana shu sport turiga qiziqayotganingizni ota onangizga aytib şu... to'garaklarga borib qatnashmagansiz Mening onajonim 2 yil 2 yil ikki yarim yil bo'ldi vafot etdilar samaddar aka bayrogni ko'tarish albatta juda yam yaxshi buni har bitta yosh avlod juda yam istaydi u qaysi kasb -qays egasi bo'lishidan qat'iy qat'iy nazar bayrog'ni ko'tarishni yurtimizni chet ellarda tanitishni juda yam istaydi ayniqsa sportchilarimiz albatta si bolaligingizdan bo'lgan bu orzuni amalga oshirishga harakat qilganmisiz nimalar bo'lgan yoki imkoniyat bo'lmaganmi harakat qilyapman man shuni necha yildan beri shug'ullanyapsiz bu sport turi bilan sport turi bilan уже o'ttiz yil bo'lyapti qaysi sport turi bilan shug'ullanasin karate bilan shug'ullanganman karate bilan karate bilan hozir boks bilan уже 3 yil bo'libdi A, karatedan keyin keyin boksga o'tdingiz to'g'rimi nima uchun aynan boks turini tanlayapsiz karatega yoshlikdan oyoq qo'l ishlash kerak ho lekin dan o'tgandan keyin oyoq ozgina bo'shayib şey qoladi o'sha uchun xudoga shukur kuchlarim bor qo'lim ishlaydi o'shanga boks bilan qatnashyapman demak siz bordingiz o'sha boks federatsiyasiga nima deb javob qilishdi sizni olmaymiz deyishdimi yo'q mani olmayman demadilar ular ula, aytdiki akajon kechirasiz dedi yoshingiz <laughs> dedi to'g'ri kelmaydi siz yoshingiz o'tgan dedi ellikdan oshgan dedi yani borib dedi endi shu o'zingiz uchun shug'ullanib yuring qiziqdinizmi nechchi yoshgacha olishar ekan u yerga may tasiz ellik beshga kirib hozir shug'ullanib yuribdi yana chiqdik man ham shu qo'rqmasdan ellik ikkiga bo'lsam ham chiqmoqchiman sizni qat'iyatingizga sizni o'sha turgan irodangiz kuchingizga qoyil qolmay iloji yo'q bekor sizni bejizga bu yerga taklif etganimiz yo'q balki bugungi studiyamizdagi ko'rsatuv sabab sizni mana shu orzuyingizga yetishtirarmiz qaysidir ma'noda keling hozir mana mutaxassisimiz otabek eshmamatovga so'zni bersak marhamat otabekaka assalomu alaykum samandar aka o'ttiz e, yildan beri sportda shug'ullanib yuribman deyiz shu paytgacha qaysi bir musobaqalarda ishtirok etdinizmi faqat o'zingiz uchn shug'ullanib yuribsizmi shunga birinchi aniqlik kiritib olaylik va nima uchun boya boshlovchimiz to'g'ri ta'kidladilar agar yoshlikdan bokschi bo'lish orzuyingiz bor ekan o'n yosh o'n ikki yosh ani boringki o'n besh yoshda boks zaliga bormagansiz nimaga o'sha vaqtda bokschi bo'laman o'sha vaqtda o'zbekiston bayrog'ini ko'taraman deb harakat qilmagansiz o'sha o'sha payt mani olib bormaganlar domlalarimiz nimalarimiz olib bormaganlar endi mayli maktab yoshida ota onangiz yo'l bermagandir yoki o'zizda imkoniyat b'lmagandir har holda 18 yoshdan keyin mustaqil bo'lasiz o'zbekiston fuqarosi bo'lasiz. Xizmatdan keyin qaror qabul qila olasiz o'n yoshda borsangiz ham ehtimol sizdan yaxshi bir sportchi yaxshi bir bokschi chiqishi mumkin edi endi mana bu yerda mutaxassislarimiz shifokorlarimiz ham turibdi xalqaro toifadagi sport shifokori komiljon aka endi 52 yoshda siz hali biron bir musobaqa ko'rmagansiz endi o'zigiz shug'ullanib shg'ullanib yuribsizda aslida ndi siz professional tarzda shug'ullanganingiz yo'q mayli 3 yildan beri shug'ullanib yuribman deyapsi agar <laughs> siz professional klubda shug'ullanayotgan bo'lsangiz haqiqatan professional murabbiylar qo'l ostida shug'ullanayotgan <laughs> bo'lsangiz ehtimol sizni janglarda sinab ko'rish mumkindir lekin unda ham agar siz havaskorlar o'rtasidagi bir klubda shunchaki salomatligni mustahkamlash uchun shug'ullanib yurgan bo'lsangiz unda sizni bir musobaqaga tavsiya etishga menimcha shifokorimiz ham komil aka bo siz nima deysiz marhamat siz ham o'z fikringizni bilan o'rtoqlashsangiz endi yoshlar ancha o'tib qolgan siz aytgan masala murabbiy narsada chunki sport yoshlikdan boshlanadi mana man faqat boksda o'tiraman doktor bo'lib ishlayman bolalar 10-12 ikki yoshdan boshlanadi shu mana shu o'zbekistonda nechta yosh bola bo'lsa o'zbekiston bo'ylab har bir o'sha sport maktablaridan klublaridan boshlaydida tarbiyani katta bo'lguncha nechta saralashdan o'tib keladi uni orasida nechta bola chidomiy sportni tashlab ketadigani bo'ladi nechtasi boshqa sportga o'tib ketadi nechtasi o'qish tanlab ketadi katta bo'lgandan keyin saralash darajasida kam chidamli eng baquvvat o'sha jismoniy baquvvati qolveradi endi siz aytayotgan hozir masalada birinchi aytadigan narsam dunyoviy ayb o'sha boks qo'mitasini qonuni bo'yicha qirq yoshgacha belgilangan joyi bor qirq yoshgacha bu olimpiyskiy sport hozir ikkinchi masala aytganiniz mayk taysonqaytyapti degan narsangiz u endi u ham boksyor necha yillik boksyor aytaylik o'sha u ham o'ttiz besh yildan beri boks bilan shug'ullanib keladi organizmi shu narsaga tayyor uni o'zini doktorlari psixologlari диеtologlari ishlaydida ustida jismoniy tayyorlab berishadi organizmni endi siz ikki yildan beri shug'ullanayotgan narsangiz o'zingizni sog'lig'igizga tegishli narsa hozir yaxshi niyat qildingiz bayroqni ko'taraman hammada intilish bor bu narsa kechirasiz suqaningizni oldim gapirsam bo'ladimi bemalol bemalol man mani oilamni sochiga yashaydi man sochiga chiqqanman sochiga nima bilan chiqqanman boy bез chiqqanman uch marta to'rt marta urushganman setkani ichiga lekin baribir mana niyatlari orzulari hech ham ularni o'sha bolalikdagi orzu qo'yib yubormayotgan ekan sizlar rahmat mani ruxsat bermaydi u bu deysizlar lekin man baribir ham chiqaman man onamga niyat qildimmi niyatimga yetishim kerak iltimos sizlarga shu samandar aka <ki> biz orzuyingizga yetishingizga qarshi emasmiz endi albatta aytyapdilar siz bokschi bo'laman deyapsiz boksda qirg'izh chegara qo'yilgan endi uni o'zgartirishga hech kimni haqqi yo'q bu xalqaro sport tashkiloti o'zbekiston tomoni masalan bizni mana shu yurtdoshimiz bo'ladi bu yurtdoshimiz onasiga va'da qilgan ekan orzusi ekan onasini ruhini shod etmoqchi shuning uchun rahmat istino tariqasida mana shu ellik yoshdan oshgan bo'lsa ham ruxsat bering deb murojaat qilgan taqdirimizda ham xalqaro tashkilot ruxsat bermaydi bunga birinchidan endi agar xalqaro maydonlarda o'zbekiston bayrog'ini ko'tarish orzuyingiz ekan faqat sportchi bo'lib ko'tarishmi yoki o'zbekiston fuqarosi sifatida ko'tarish imkoniyatlar ham sizni qoniqtiradimi aytaylik bizda katta katta sport musobaqalarida fan gruppalarni olib boramizda jismoniy tarbiya sport vazirligi milliy olimpiya qo'mitasi sport federatsiyalari bilan birgalikda ular shu bayrog'imizni ko'targan holda sportchilarimizni qo'llab quvvatlaydi kechirasiz siz shifokor <laughs> ekansiz man yigirma yoshimga yigirma yoshimga shu karate bilan shug'ullanib paytimda bitta narsani o'rganganman o'sha stil holiyam manga bor ellik ikkiga kirganman o'sha qandaydir o'shanda turibdi kechirasizlar man o'shani ko'rsatsam bo'ladimi marhamat xo'sh nima deysizlar mana mutaxassislar ko'rsatilgan mashq ko'rsatil mashq deymizmi nima deymiz ko'rsatgan narsangiz yaxshi aka Men ham ko'rib hayron qoldim hozir endi hozir bilan otabek akani gaplariga qo'shilaman lekin hozirgi aytgan fikrlari yomon emas fan klub orqali talibara... yaxshi ha yaxshi elma... hmm. yani, uh, uh, taklif bo'ldi otabek yana bitta savol tug'iladida bizda shunaqangi endi uncha yaxshi bilmaganligim uchun savol beryapman sport turini unchalik yaxshi bilmaganligim uchun bizda shunaqangi havaskor klublar yo'qmi aynan sportchilar orasida ya'ni boksyorlar o'sha havaskor boksyorlar shug'ullanadigan va nima desak bo'ladi o'sha musobaqalar o'tkaziladigan aynan mana shunaqa insonlarni o'sha yerga taklif qilsa bo'ladigan klublar yo'qmi bunaqa klublar yo'q yo'q havaskorlar o'rtasida hozir o'zbekiston chempionatlari o'tkazyapti bular professional emas havaskorlar Yani mana yaqinda universal sport majmuasida o'tkazildi o'zbekiston chempionati kattalar o'rtasida hozir qizlar o'rtasida bo'lb o'tmoqda o'n sakkiz yoshacha bo'lgan qizlaimiz o'rtasida undan oldin o'simlar o'rtasida bo'ldi bular hammasi havaskorlar o'rtasida boks bo'yicha oladigan bo'lsak professional o'rtasidagi klublarimiz ham bor lekin aynan o'zini sog'lig'i uchun shug'ullanib yurgan insonlar o'rtasida sport musobaqalar o'tkazish tizimi bizda yo'lga qo'yilmagan nafaqat bizda bu jahon miqyosida ham o'zini e, sog'ligi uchun shug'ullanib yurgan insonlar o'rtasida qanaqadir bir chempionni aniqlash qanaqadir bir kuchlisini aniqlash bo'yicha bir musobaqalar o'tkazish tizimidan ochiq ochilamana shuni o'ylab ko'rish kerak ekan otabek mana shunaqangi insonlar ko'p e, mana ko'ryapsizmi bolalikdagi orzulari ro'yobga chiqishini istashyapti albatta bizda psixologimiz ham shu yerda ekanlar assalomu alaykum avvalambor orzu orzuni maqsadga aylantirish uni amalga oshirish bu judayam yaxshi narsa lekin sizni yoshingizda aynan adekvat qarashingizni ya'ni har bitta masalaga adekvat qarashingizni maslahat beraman ya'ni orzuyingizni bular ekspertlar aytgan narsa bilan ham amalga oshirishingiz mumkin va o'zingizni mana farzandlaringiz bor ekan nevaralaringiz bor ekan aynan shu sport turiga berib aynan shularni ham chempion qilish niyatigiz bo'lsa juda yam yaxshi bo'lardi shuning uchun sizda keyin karate bo'yicha siz musobaqalarda qanaqadir natijalarga erishganmisiz shuncha mana shuncha yil qatnashibsizki nima natijalarga erishdingiz karate bo'yicha shu sog'lom sog'lom bo'yicha yetishdim sog'lomlashtirisha demak mana yoshligingizdan sizni baribir ham musobaqaga chiqish mana bular aytyaptilarku поэтапны chiqadida sportchilar har bitta natijaga sizda u baza ham hozir mavjud emasda и siz o'ziz uchun mana sog'lomlashtirish uchun o'zingizni davom ettirishingiz mumkin va o'zingizni orzuyingizni mana hozir ekspert juda ham yaxshi variant berishdida işte shu bo'yicha amalga oshirishingiz mumkin va farzandlaringiz qatnashadi mana shunaqa sport qaysidir tur sport turiga qatnashadimi mani o'g'ilcham qatnashadi o'g'ilcham nabirachiam qatnashadi hozir o'g'lim mani sochiga futbol bilan qatnashyapti qatnashyaptimn nabiram lekin kichik nabiracham olti yoshar u boks bilan qatnashyapti mani boksimni ko'radi havas qilib siz уже murabbiy yoshiga yetib keldingizda mana siz o'zinizni orzuyingizni ularni no timsolida am amalga oshirishingiz bu sizga yana ham quvonch bag'ishlaydi chunki sizni ko'rib o'sha nabirana o'sha darajaga erishishi mumkin akamiz samandar akamiz aytyapti men boks bilan chiqaman deyapti boksda mana komil aka aytdilar qirq yosh chegaralangan akaga endi boshqa bir sport turini tavsiya <tarmack> etib ko'rishimiz mumkin aytaylik yosh chegaralanmagan lekin sportda orzularga biz ham havas qilamiz qoyil qolamiz shunday ezgu orzular maqsadlari qat'iyatligiga qoyil qolishimiz kerak jasur lekin ikich tomoni bor inson yosh o'tgandan keyin uni sportda har qanday sport turida baribir o'sha chaqqonlik tezkorlik aniq qaror qabul qilish tezkor ko'ra olish degan qobiliyatlar borda har bir sport turida bu muhim masalan olimpiada ularini oladigan bo'lsak qirq yoshdan oshgan sportchilar biron bir sport olimpiada yo'nalishida asosan boya gaplashib o'tirganigizda o'ziz aytdingiz asosan ma'lum bir sport turlari bor yosh talab qilmaydigan ot sportini ort yuritirish ya'ni vizka deydi o'sha şey, yo'nalishlarda oltmish sakkiz yoshda qatnashgan adashmasam finlandiyalik sportchi bor rekord o'rnatgan ginnes rekordlar kitobiga kirgan shuningdek o'q e, otish sport turlari masalan stenddan o'q yorş, otishlarda ham yoshi katta insonlar qirq besh yosh ellik yoshlarda qatnashib yuradi lekin aksariyat sport turlarida asosan o'ttiz yoshgacha bo'lgan endi yani, butun umr yakka kurash janglari bilan shug'ullangan insonga borib bir nima otasan borib otda chopasan deyish ham noto'g'ri bo'ladida man aytmoqchi bo'lganim to'g'ri xalqaro musobaqalarga balki bularni chiqarolmasmiz lekin o'zimiz havaskor musobaqalarni tashkil qilsak bo'ladiku mana bular ham aytib o'tdilar bular ham taklif bildirdilar ana shu komitet orqali federatsiya orqali o'zbekistondagi mana shu havaskorlarni yig'ib ularni yanada bir sportga jalb qilib sog'lom turmush tarziga jalb qilib xalqaro musobaqalarni tashkil qilsak bo'ladiku nima deb o'ylaysiz mana bu taklif nars ko'p bo'lishi mumkin bo'lishi mumkin ularga o'xshagan bir dunyo odamlar bo'lishi mumkin aytolmayotgan bo'lishi mumkin jazir bu taklif yaxshi taklif bo'ldi boshlovchimiz tomonidan berilgan taklif buni o'ylab ko'ramiz va ikki ming yigirma birinchi yilgi rejamiz hali ta'diqlanmagan ehtimol buni vazirligimizda men yig'ilishlarda boshqalarda ko'taraman va ma'qul topishti rahbariyatimiz buni bir <laughs> amalga oshirishi aynan boks sport turi bilan deb maqsad qilib endi boksni aybani qoidalarga zid ekanligini aytib o'tmoqchiman xolos yo to'g'ri bu narsani to'g'ri aytyapsiz lekin bular ham otga minish federatsiyasiga to'g'ri kelmaydir bular ham qaytarib yuborishadi yakka kurash bilan shug'ullangande konyer chiqsa ham koner kechirasizu koner chiqsa ham u manga aytmaydi mani youtube -ga tashlagandan youtube youtub tashlagandan keyin isroil madraimov bilan ular bir kunga ikki mahal shug'ullanadi sport bilan man o'shanga roziman shug'ullanishga ular bilan birgalikda manga agar youtu mai tashlasaiza mani, mani talabgor chiqadi man qo'rqmayman biron kishidan odam birinchidan qo'rqmasligi kerak gapizda jon bor aka faqat bitta masala bor ellikikki yoshga chiqdim deyapsiz isroil madriyevdaga ke... sog'lig'ingiz barovar emas aka yo'q men ular bilan birga shug'ullanaman shug'ullanish mayli lekin uning uchun organizm tayyorlash kerak aka shuning uchun sizni ham organizmni chuqur tibbiy organizm... ko'rikdan o'tkazib qon tomirlar aytaylik ichki a'zo hamma nozu joyi ko'pku shulardan tayyorlagan holda aytgan narsaga erishsangiz bo'ladi bular hozir aytgan shunga man roziman shunga roziman faqat tayyorlash kerak mana tayyorlash kerak samandar aka studiyamizga yana bir inson tashrif buyurganlar havaskor baksyorimiz assalomu alaykum assalomu alaykum juda yam xursandmiz samondar akani mana bugun orzularni niyatlarini eshitingiz yoshlar nechi yoshda bo'lishidan qat'iy nazar yo'q orzuyimni amalga oshiraman deyatilar bu qat'iyat menimcha biz yoshlarga ham o'tish kerak bu juda ham zo'r xarakter ho'p davom etamiz mana sport turi ya'ni boks sport turini asosan erkaklarga xos sport turi deymiz lekin aynan mana shu sport turini bizni o'zbeklar ichida sevib mana shu sportni tanlagan qizlarimiz ham bor va ular bugun studiyamiz mehmoni bo'lib o'tirishdi juda judayam bir go'zal qizlar agar bularni ko'chada uchratib qolsak hech qachon bularni biz bokschi deb atolmaymiz assalomu alaykum avvalambor assalomu alaykum o'zimni tanishtirib o'tsam o'zbekiston milliy terma jamoa a'zosi hamidova navbahor bo'laman biz bu vog'timizdan ko'rdik sizni juda yam xursand bo'ldik to'g'risi boksyor sifatida judaham xursandmi rahmat Ə, biz bilamizki doktorimiz aytgandek biz ancha yildan beri boks bilan shug'ullanamiz yoshligimizdan tibbiy ko'riklardan o'tamiz nechi yoshingizdan qatnashgansiz boksga o'n olti yoshimdan o'n olti o'n olti yoshimdan beri qatnashaman shu vaqt davomida har yili почти har oyda bizda tibbiy tekshiruvlar bo'ladi har doim tibbiy tekshiruvdan o'tamiz man yoshligimdan sport sportga qiziqar edim aynan boksga boksga va boshqa sport turlariga keyinchalik orzumga erishish maqsadida yoshligimdan boshlab harakat qilib hozir shu natijalarga erishdim man bundan juda judayam xursandman bu uchun birinchi navbatda prezidentimizga sport vazirligimizga qolaversa sport federatsiyamizga murabbiylarimizga mingdan ming rahmat aytaman salomat <laughs> bo'ling rahmat yana bir bokschi qizimiz o'tiribilar assalomu alaykum assalomu alaykum assaom as mana bu as shunaqangi chiroyli qizlar ekan bularni boksyor yoki bokschi deb ayta olmaymiz sizlarni <coughs> o'zi ko'cha ko'yda yurganinglarni manimcha heh kim bilmasa kerak so olmpiadasi -e yollamasini -e q oho mana bu qarsaklar siz uchun samandar aka o'zimni tanishtirsam boks bo'yicha xalqaro toifadagi sport ustasiman tokioda bo'lib o'tadigan olimpiada o'yinlariga <laughs> yo'llanmai <laughs> qo'lga kiritganman endi fikrlaringizni eshitdim boks haqidagi fikrlaringizni <laughs> tingladim endi olib qaraydigan bo'lsak men o'zim 15 yoshimda boks bilan shug'ullanganman hozir siz savol berdingiz nimaga aynan boks sport turi endi biz ham xuddi samandar akaga o'xshab yoshligimizda qiziqqanmiz jahon arenalarida bayroqni ko'taramiz imeнно mana shu boks sport <laughs> turiga qiziqib boks sport <laughs> turiga kirganman lekin kirganimdan keyin tushundim judayam qiyin boks sport turi bu boks sport <laughs> turini olib ketish uchun juda yam katta iroda va judayam katta chidamlilik kerak endi hozir fikrlarni eshitdim samandar akani samandar aka boya aytdingiz faqat qo'l ishlaydi yo'q boks sport turida faqat qo'l emas unda siz ring orqali ringda oyoq bilan harakat qilasiz челнок deydi uni nomini oyoqda dvigatsiya harakat qilasiz ring atrofida korpuslar bilan ishlaysiz gavdangizni uklon уrok degan himoya o'zini himoyalari bor gavdalaringizni samandar aka o'sha birinchi o'rinda aql ishlashi kerak aql ishlamasa uni nima qilolmaysiz samandar aka sizni nimazga qarshiligimiz yo'q bu narsani endi orzu qilgansiz shu narsaga erishish uchun harakat qilyapsiz lekin boks sport turi bu o'zbekiston bo'yicha birinchi raqamli sport turi hisoblanadi nafaqat <laughs> o'zbekistonda jahon bo'yicha ham birinchi raqamli sport turi hisoblanadi jahonda o'zbekiston boksi desa zirillaydi hamma sportchilar chunki jahonda birinchi raqam gapim oxirigacha ayta oling iltimos samandor aka bizni o'zbekiston terma jamoasida bolalar terma jamoasida jahon chempionlari osiyo chempionlari xalqaro turnirlar g'oliblari olimpiada chempionlari hammasi oddiy sportchilar yo'q ularni orasida bitta vaznda bizni bokschilarimizni bitta vaznda oltita yettita konkurensiya bo'ladi bitta vaznni o'zida oltita yettita sizni terma jamoaga olishni o'ylab ko'rishni o'zi bir qiyin masala chunki kelinglar sizlar bir sinamish qilib ko'ringlar mani iltimos ikki oy ikki oydan keyin xohlaganingiz bilan qo'ying mani siz to'g'ri har kuni ertalab mashg'ulot mashg'ulotolib borarsiz lekimei ishim sizni ishingiz og'ir aynan mana shu narsa ham sababchi bo'ladi sportchi natija ko'rsatishi uchun birinchi o'rinda Abiz o'zini muammolardan chetida bo'lish kerak birinchi o'rinda vaqtida uxla, vaqtida ovqatlan, rejimi bo'lish kerak lekin chiqib jahon arenalarida siz bayroqni ko'tarishingiz uchun sizni hozirgi vaqtda sog'lig'ingiz ham to'g'ri kelmaydi yoshingiz ham to'g'ri kelmaydi odamlar yillab shug'ullanib o'zbekiston bayrog'ini ko'tara olmaydi ayniqsa boks sport turida hozir mana yigitlarimiz bor tog'ni talqon qilib yuboradigan yigitlarimiz bor kechirasiz man keyin guruchchikilik qilmayman yuk ko'tarmayman mani hozir bitta karobka ko'targanim sergali moshina bozorga qirq Kır kilo qirq besh kilo ellik kilogacha chiqadi man o'sha narsani ko'tarmayman sport bilan shug'ullanaman kunim sport bilan ketadi man, khazir, man. Khazir, siz hozir shunaroziman o'sha hozir siz o'sha ishimni uh, tashlab sport bilan shug'ullanishga roziman deyapsiz rozi lekin man nima oilam rozi даже hayotga odam bir marta keladi orzu avas niyatim bolalarimga qoladi mana sizda xohish bor istak bor u sport turi bilan shug'ullanganingiz siz, avvalgi sport turlari bilan u sport turi umuman boshqa yo'nalish boks boshqa yo'nalish siz to'g'ri hozir jahlingiz chiqyapti samandar aka boshqa lekin kechirasiz manga yo'l bermaysizlar yo'l berishda emas Yo, tg iskandar aka hozir hali hozir aralashib ketdi-da hamma gap hali yetganimdek hmm. ayba qonuni bo'yicha qirq yoshgacha <laughs> olimpi sportga ruxsat yo'q <laughs> buni o'zgartirib bo'lmaydi bizani qo'limizda emas bizani rahbariyatni ham qo'lida emas bu dunyoviy narsa aka o'shaning uchun hozirgi mana blogerimiz aytganlaridek otabek aka aytganlaridek fan klub o'sha qanaqadir musobaqasi tug'ullansami veteranlarni orasidami qanaqadir musobaqalar veteranlardan boshqa davlatlarga borku bizaga ham ochila agarda shunaqa narsa ochilib agarda ochilib sizga o'xshaganlar mana bular aytganlaridek yig'ilib shular o'rtasida musobaqalar bo'lib ketsa balki qatnash balki xudo xohlasa aytgan niyatlaringizga yetarsiz albatta bugun mana shu takliflar mana shu uh, taklif berildiyu mana shu taklif balki amalga oshib qolar bekor bo'lmagan endi biza faxriylar o'rtasida boks sport turida afsuski faxriyman boks emas yakka kurash turlarida faxriylarimiz faoliyatini yakunlagandan keyin like, mana komil akam yaxshi biladilar murabiylikka o'tgandan keyin sport bilan shug'ullanib yurishmaydida faqat million o'yin bo'lgan futbolda faxriylarimiz futbol faoliyatin yakunlagandan keyin qirq yoshdan keyin ham ellik oltmish yetmish yoshgacha o'zlarini jamoa bo'lib har hafta shug'ullanib turishadi agar faxriylar yig'ilib kelsa boks bo'yicha bir ellikta faxriy topilsa yoki erkin kurash bo'yicha o'ttizta faxriy topiladigan bo'lsa o'zbekiston chempionati o'tkazish faxrilar o'rtasida muammoli joyi yo'q targ'ibotda gap ko'p agar sizni mana bugungi sevimli kanalda chiqishingizdan keyin agar qo'llab quvvatlovchilar bo'lsa faxrlar o'rtasida o'tkazaylik degan takliflar bo'lsa o'zbekiston chempionatlarini o'tkazish muammoli joyi yo'q inshootlarimiz ham sport majmualarimiz ham hakamlarimiz ham hamma sharoitlarimiz yetarli bu borada muammo bo'lmaydi faqat rahmat rahmat bo'lsabas Yani, endi e, ko'rsatuvimiz oxirida albatta samandar aka uchun bugungi qahramonimiz uchun bugun biz bularni hech qanaqa tanqid qila olmaymiz. bularni to'g'risini aytaman bugungi mana shu yerga yig'ilgan e, biz yoshlar uchun ham bizni tomosha qilayotgan yoshlar uchun ham aynan bularni mana shu qat'iyatliklari qat'iyatliklari albatta bizga ham ko'chsin ilohim yani, endi samandar akaga shu sportchi sifatida bitta taklifim bor agar samandar aka siz rozi bo'lsangiz mana shu boks sport turiga qiziqqaningiz uchun mana shu sohada o'qib trenerlik nimasida o'zingizni sinab ko'rishingiz ham mumkin shunchalik qiziq qiziqsangiz shu sohada o'qib trenerlik bo'yicha murabbiylik bo'yicha o'qib o'zingizni murabbiy sifatida o'zingizni shogirdlaringizni tayyorlab shogirdlaringizni shu jahon arenalarida bayrog'ini birgalikda ko'tarish imkoniyati ham bo'ladi o'qishlari mumkinmi mü, hali vaqt bormiuh bo'ladimi o'qib mü? albatta ana zo'r taklif bu ham zo'r so. taklif samandar aka sizda oliy ma'lumot bormi yo'qmi редни unday bo'lsa jismoniy tarbiya sport universitetimiz bor chirchiq sahrida joylashgan bu yil endi kech bo'ldi keyingi yil topshirib ko'rasiz agar oliy ma'lumotga ega bo'lganingizda sizga istino tariqasida bizda malaka oshirish markazimiz bor uch oylik kurs bilan sizga trener sifatida sertifikat berish mumkin edi endi agar oliy ma'lumotga ega emas ekansiz unda um, keyingi yil barcha abituriyentlar qatori farzandlaringiz ukalaringiz qator yoshlar bilan o'z uh, imkoniyatingizni tekshirib ko'rasiz ana baribir imkoniyat bor ekan bor ekan imkoniyat sizga kattakon rahmat mana shu ko'rsatuvdan keyin manimcha o'ziga ishongan insonlar ko'paysa kerak ana shu uh, iltimos bilan manimcha uh, bu telekanalga murojaat qilishadi ijtimoiy tarmoqlarda chiqishadi va o'ylashimcha ellikta veteran topsak sizga bemalol uh, murojaat qilaveradi m 무 n u 버 i a b sizga omad ayniqsa bu yil pandemiya sharoitida biz ko'plab musobaqalarimiz qolib ketdi sport musobaqalari uchun davlat tomonidan ajratilgan mablag'larimiz bor agar dekabrda o'n beshigacha imkoniyat topib agar o'zizga o'xshagan tashabbuskor chol faxriylarni topadigan bo'lsangiz shu yil ham o'tkazib yuborish rahmat rahmata harakat rahmat samandar aka bugun qaysidir ma'noda o'sha niyatlaringiz orzularingiz ro'yobini o'sha bir uchini ko'rgandek bo'ldingiz adashmasam rahmat rahmat shunaqa demak xudo xohlasa mana shu niyatlar bugungi takliflar albatta amalga oshadi sizni ko'rib siz bilan bo'lgan suhbatni ko'rib tomoshabinlarimizga shunday degim keldi azizlar orzu qiling orzu qilishdan aslo charchamang va o'sha niyatni o'sha orzuni qalbdan yurakdan qilsangiz u albatta amalga oshar ekan buni o'zingiz ko'rib turibsiz hozircha shu uchrashguncha salomat bo'ling